Moskva va Moskva oblastidagi yurtdoshlarimiz diqqatiga. Agar sizga registratsiya, patent, medknijka, NNN va turdavoy dogovor qilish xizmati kerak bo'lsa, ushbu telefon raqamlariga murojaat qiling. Xizmatlar kafolatlangan. Ishonchingiz uchun rahmat. Tramp Zelenskiyga Ukrainadagi urushni to'xtatishga va'da berdi. AQShning sobiq prezidenti Donald Tramp Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy bilan telefon orqali muloqot qilgani haqida xabar berdi. Bu haqda u Truz ijtimoiy tarmog'ida yozgan. Amerika Qo'shma Shtatlarining navbatdagi prezidenti sifatida men dunyoda tinchlik o'rnataman va ko'plab odamlarning hayotiga zomin bo'lgan va son-sanoqsiz begunoh oilalarni vayron qilgan urushga barham beraman. Har ikki tomon yig'ilib zo'ravonlikka chek qo'yadigan va tinchlikka yo'l ochadigan kelishuvni muzokara qilishi mumkin, dedi Tramp. Tramp bu yilgi prezidentlik saylovlarida g'alaba qozonsa, Ukraina mojarosini tezda hal etish niyatida ekanini bir necha bor ta'kidlagan. 27-iyun kuni AQSh prezidenti Jo Biden bilan bo'lib o'tgan saylovoldi debatida Tramp agar qayta saylansa, 2025-yil 20-yanvarda lavozimga kirish kuniga qadar mojaroga barham berishni va'da qilgandi. Ukraina NATOga, ya'ni Shimoliy Atlantika shartnomasi tashkilotiga qo'shilish shartlarini tezda bajara oladi. Bu haqda AQSh davlat kotibi Antony Blinken ma'lum qildi. NATOga a'zo bo'lish jadvali turli talablarning bajarilishiga bog'liq, ammo ishonamanki, biz ishlab chiqqan choralar Ukrainaga bu maqsadga tezda erishishga yordam beradi, dedi Blinken. Tashqi siyosat departamenti rahbari shuningdek Washington Kiev bilan Amerika qurollaridan foydalanish bo'yicha masalalarni muhokama qilishda davom etishini, vaziyatga qarab bu boradagi pozitsiyasini o'zgartirishini tasdiqladi.